Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilar. Biz Qo'qon стоянка bozoridamiz. Bu bozor asosiy yakshanba, payshanba kuni bo'lyapti. Стоянка ni ichi dushanbadan tashqari har kuni bo'laveradi. Bu qanchadan beryapti o'ziz, aka? 35 ming. 35 ming so'm, 52 dan 56 gacha edi. 54 dan 60 gacha. 54 dan 60 gacha размер lar. Пачка da 4 ta edi. Пачка da 4 ta, do'stlar. Bularimiz qancha? 28 ming so'mdan, do'stlar. Bularimiz. Monisi ham shunaqa? 30 ming so'm. 30 ming so'mdan водолазка li, do'stlar. Standart bo'ladi bular. Yo'q, размер. Размер? 54 dan 60 gacha. 54 dan hammasi 60 gacha ekan, do'stlar. Rosa zo'r размер. Chunki великан ni ham kiyaveradi, обычный unaqa kiysa ham bo'laveradi, do'stlar. Bularimiz qancha? 25 ming. 25 ming so'm xb. Bularimiz начёс liklar? Ming so'm. 70 ming so'mdan ekan, do'stlar. Ichi ko'rinyapti degan umiddaman. Mana shubali. Nechi размер mana shular? 56, 58, 63 3 ta. 56, 58, 63 tali ekan, do'stlar. Birimiz qancha? Bular 65 ming. 65 ming. 60 ming so'mdan ekan. Bu ham размер shunaqa? Размер ha. Bir xilda. Bu ham 60 ming? Aha. 60 ming so'mdan, do'stlar. Ha, ko'raverasizlar mahsulotni. Har bitta narsada 12 viloyatga доставка xizmatlari bor, do'stlar. Nomer qo'yamiz, qo'yamiz. Qo'yamiz. Qani egasi bormi? Sizdamidi, qanchadan aka bularimiz? Пачка ga 200 mingdan, Xitoy bular. Xitoy 200 ming so'mdan пачка ga kurkani o'zi yo bu ikkitali ekan. Ha, jempiri bilan ekan, do'stlar. 200 ming so'mdan. Ashim zo'r. Bu расцветка simi? Qorasi? Ha, u ham Xitoy. Bu boshqacha, u 5 tali размер bo'ladi, u 4 tali размер bo'ladi. Nechidan nechigacha bular? Hop, narigisi L dan 3 XL gacha, bu 1 XL dan 4 XL gacha, и 5 XL gacha. Bunisi qancha? Bir xil, bir xil narx. Narxi bir xil. Расцветка lari. Bu расцветка lar ekan, do'stlar. Bu boshqa narxdir bular. Ha, bular 95 ming so'mdan болванка kurtkalar, детский. Детский lar 95 ming so'm. Sinfgacha. 3 sinfdan 6 sinfgacha bular, расцветка larni ko'raverasizlar. Bunimizchi? Qaysi? Bular 115 mingdan ular. 115 ming so'm ne? Bosadi bor, 125 ming so'm. 125 ming so'mliklari bor ekan, do'stlar. Bular расцветка lari. Mo yangi yo'qlari qancha? Yangi yo'qlar 60 ming, 60 ming, 65 ming, Eng arzon qancha bu yerda? 60 ming mana. 60 ming so'mdan. Eng qimmatchi? Eng qimmatli ikki tomonlamalar 75 ming so'm. Ikki tomonlamali 75 ming so'mdan ekan, do'stlar. Ana uzunimiz qancha bu? Bu 145 ming so'mdan болванка kurtka bu ham. Balon kurtka deyishar ekan, 145 ming so'mdan, do'stlar. Ancha munchasini telefon qilib so'rasalaring bo'laveradi. Ishlab chiqaramiz. Endi Xitoy ekan bor, ishlab chiqarishimiz Namangan. Ha, Xitoy, Namangan ishlar ekan, do'stlar. Ha, bu yerda aralashma. Bobo, shu keyin chiqyapti o'zimi? Chiqmay qo'ydingizmi? Yo'q, chiqmayotganman hozir. Sovuqda chiqmayapsiz. Nomer qo'yamizmi, aka? 93lik. 93lik. 601. 601. 34 34. 34 34, do'stlar. Shu nomerga telefon qilaverasizlar bemalol. 12 viloyatga доставка xizmatlari. Namanganni o'zidan chiqadi. Keyin Namangan sotuvchilarimiz ko'rayotgan bo'lsa, do'stlar, ana shu yerda o'zidan ham olib kelsalaring bo'laveradi. Bo'lsa taksidan uylaringga jo'natib beradi. Qulaylik zo'r bo'lyapti, do'stlar. Qanchadan ekan bu trikolarimiz? Keling. 35 ming so'm, 56 gacha размер, 52 dan. Bularimiz-chi? Ularimiz 23 ming, 25. 23 ming so'm 56 gachasi, bel ekani 25 ming so'mdan. Bu funta 25 ming so'mdan, a? Bu ham 56 gacha? 56 gachalik, bulari 60. 60 gachami bular? Qancha bu? 25 ming so'mdan, do'stlar. Velvet qancha dedingiz buni? 45 ming so'mdan. Великан a bu 62 gacha размер. Kashmirichi? 40 ming so'mdan kashmirlarimiz, do'stlar. Bitta Telegram ссылка Telegram ссылка sini kommentariyaga joylaganmiz, do'stlar. Bitta lakasasi kerak bo'lsa, o'sha orqali kelsalaring bo'laveradi. Kommentariya Telegram ссылка sini qo'yganmiz. U yerda lakasalari bor. 12 viloyatga доставка xizmatlarimiz bor, do'stlar. Qora aka, qanchadan ekan bularimiz? Пачка, to'g'ri. 75 ming so'mdan ekan, do'stlar. Bu 50 yo 48 dan boshlanadimi? 54 gacha 48 dan do'stlar. Sifatini ham ko'raverasizlar do'stlar. Mashina zo'r ekan. Yoqib turib bittada to'xtab syomka qilmoqchi bo'ldim sizlar uchun. Like bosib obuna bo'lishni esdan chiqmasin. Bu dvoykamiz qancha? 130 ming so'm. Razmer qanaqa? Razmerimiz 54 gacha razmer, eng kichinasi shu. 54 gacha. 50 dan 54 gacha razmerlarimiz. Bu-chi? Bu ham Bir xil, narxi. Bir xil ekan do'stlar. Bularimiz boshqa narxmi? Ha, bularimiz boshqa narx. Qanchadan? Bularimiz 35 ming so'm berdik. Bularni 40 ming beryapmiz velvetlarda. Velvetlar 40 ming so'mdan. Bu kashmir bo'ladi. Kashmirlarimiz. Nomer qo'yamizmi aka? Qo'yamiz. Nechilik? 99 99lik 600 600 6901. 6901 do'stlar, shu nomerlarga telefon qilaveramiz. Bitta sifatini ham ko'rib qolsizlar. Dvoykaga mana gap yo'q ekan, qaranglar-da. Zo'r. Qanchadan ekan qora aka bularimiz? Ha. O'g'limisiz? Bir xil ekansiz. 40 ming so'm tepa pastmi yo tepani o'zi? Tepani o'zi 40 ming so'mdan. Bularimiz-chi? 70 ming so'mdan tepani o'zi. Razmer qanaqa? Tepada 70 mingdan, Pelikan 58 60. Pelikan 58 60 62 gacha. Abishnisi qancha? Abishnisi yo'q. Yo'q, a? Kapshonka endi qalarchi bular? Kashmir. Abishni 60 ming so'mdan ekan. Pelikani 65 ming so'mdan do'stlar. Mana uzoqroq qilib ko'rsataman. Bu qancha edi? Ular 70 ming. 70 ming so'mdan. Tepa pasti bor edi, yo'q? Tepa pastlar tugab qoldi. Tugadi. Velvet tepa pasti qancha? Velvet tepa pasti 105. Ha? 105 ming so'm. Velikanchi? Pelikan 65. Siz turganingiz yaxshi ekan qora akamdan. 120 ming so'm deyapti. Nachasiga? Yo, u boshqami? Boshqa, mono velvet boshqa. U qancha? 110. Shubali-da, to'g'rimi? Shubali 110. 110 ming so'm. Bu o'zi pasti qancha tirkovni, yo'qmi? Yo, bormi? 50 ming so'm. Shubali mashina vashim zo'r ekan do'stlar. U ham 62 gacha bo'ladimi? 62 gacha. Qora akam nomeri necha edi? Qo'yib ketaylik. 88lik 88lik 206 206 50 55. 50 55 do'stlar, shu nomerga telefon qilaverasizlar. 12 viloyatga dastlabki xizmatlar bor. Podraskoviydan tortib Velikangacha mahsulotlari bor. Bozoringiz bersa, sog' bo'ling. Qora aka, bunimiz qancha edi? Ko'raverasizlar mahsulotlarni do'stlar. Tonni. 60 ming, 65 ming so'm mashina bo'lyapti do'stlar. Bularimiz asosiy velvet ham, bu ham velikanlar 65 mingda to'xtaydi. Har bitta mahsulot. Bunimiz qancha edi qora aka? 38 ming. Podraska 38 ming so'm. Katta razmer ham bor. Bular 45 ming so'm katta razmerlar. Ha, sifatiga ham bitta baho beraverasizlar do'stlar. Bu futbolkalarimiz qancha? Futbolkalarimiz 25 mingdan 30 minggacha razmeriga qarab. 25 ming so'mdan 30 ming so'mgacha ekan do'stlar. Bunimiz qancha ekan? 55 mingdan. 55 ming so'm. Podraskovoydan kattalargacha bor a sizdan? 80 ming. 80 ming so'mdan kattalar kelgan do'stlar. Bularichi? Ular 65 ming. 65 ming so'm katta razmeri. Katta razmerlari do'stlar. Bunimiz qancha bu mo? Bularimiz 40 ming so'm. 40 ming so'mdan katta razmer do'stlar. Hamma razmerlar bor, mana ko'raverasizlar. Kashmirmi bular? Ha, kashmir. Kashmir ekan do'stlar. Nomer qo'yamizmi qarang. Nechilik? 88lik 88lik 600 600 641 641 88 97. 88 97. Bunimiz qancha? 92. Buni 100 ming pachkada 3 ta. 88 92 ekan. 100 ming pachkaga? 100 ming pachkaga 3tasi 100 ming. 3tasi 100 ming so'mdan ekan do'stlar. Nechasini balki Yosh ekan bu kichkina. 3-4 yoshga tushadimi? 3-4 yoshga 100 ming so'm do'stlar pachkaga. Tepa pastimiz qancha tepada? Tepalarimiz shu mana shu ko'rgan uni kashmirlarni belika razmerlari 70 ming. Tepa pasti bormi? Ana turganchi tepada? 110 ming so'mdagi belikangachami ular? Обычныйgacha ekan do'stlar. Ana shu nomerlarga aloqa qurasizlar, ancha munchasini ko'rsatmasdan ketgan bo'lsam do'stlar, telefon qilsalar Telegramda tashlab beradi. Bir pachka qilib olaverasizlar. Donaga telefon qilamiz, lakasi so'rab telefon qilamiz. 8 dan 5 gacha telefon qilaverasizlar do'stlar. 12 viloyatga dastlabki xizmatlari bor. Bu bozor yakshanba, payshanba kunlari asosiy bo'ladi. Yayma hamma chiqadigan kunlar do'stlar. Lakasa kerak bo'lsa kommentariyada o'sha Telegram silkasini qo'yamiz. O'sha orqali o'tib lakaslarni topishlaring mumkin. 12 viloyatga dastlabki xizmatimiz bor. Yig'ib chiqarib beramiz. Nomerim 93 133 10 14. Mehnatimizni qo'llab-quvvatlab, like va obuna bo'lish esdan chiqmasin.